Assalamu alaykum, qadrli do'stlarim. Angliq hayot kanaliga kelganinglarni qarshi olaman. Bugun 4-dars ichingdagi sotchi. Bizning dushmanlarimiz sirtimizda emas, balki ichimizda yashaydi. Bugungi darsda bir savol bilan boshlayman. Ya'ni siz xatolik sodir qilganda ichingizdan qandaq ovoz keladi? Balkim mundaq ovozlar kelishi mumkin. Ya'ni sen yana xato qilding yoki sen hech nimaga yaramaysan va yoki boshqalarning hammasi sendan yaxshi. Sen faqat salla mushundaq yaramsiz degandek. İçinizde balkim mushundaq ovozlar yoki sadolar kelishi mumkin. Agar bundaq ovozlarni anglagan bo'lsangiz, bugungi dars siz uchundir. Chunki psixolog paqining eng yoshirin dushmanini bayqamoqchi bo'ladi. Paqa odatdagidek psixologning oldida o'ltirdi. Uning chiroyi bu qatim texmi charchagandek ko'rinadi. Psixolog asta so'radi. Bu hafta o'zing haqida nima o'ylading? Paqa kulib qo'ydi, lekin bu kulkida xushallik yo'q edi. U asta dedi. Men qanday qilishni bilmayman. Men qayerda bo'lishdan qat'iy nazar o'zimni boshqalardan tuvan his qilaman, dedi. Psixolog jim turib, ondan so'radi. Buni sana kim aytdi? Paqa darhol javob berdi. Hech kim. Biroq bir necha sekunddan keyin uning chiroyi o'zgardi. Yo'q, balkim bu gapni men o'zimga o'zim aytyapman. Psixolog asta kulimsiradi. U tunchi qatim paqining haqiqiy yarasini ko'rgan edi. Hamsa do'stlarim, bizning ko'pinchimizning ichida bir sotchi yashaydiganligini mishadan ko'rib olamiz. Onun qiziq yeri shuki, u hargiz dam olmaydi. Siz yaxshi ish qilgan taqdirdami, u doim bu yetarlik emas deydi. Siz xatolik sodir qilib qolsangiz, men degan-ku, sening qo'lingdan ish kelmaydi deb deydi. Uningga hech qanday narsa yaramaydi. Ondaqda kitabımızı qaytib keleylik. Psixolog Paqaga bir qiziq savol so'radi. Paqadan bir qiziq savol so'radi. Ya'ni agar do'stlaring xatolik sodir qilgan bo'lsa, sen shu do'stlaringga mushunda qattiq gap qilamsan, dedi. Paqa darhol yo'q, albatta unda qilmayman, dedi. Psixolog yana qaytirib so'radi. Undaqsa, nemishqa o'zingga shuncha nachar muomala qilasan? Uyda jimjitlik hukm surdi. Paqa javob bera olmadi. Chunki u bu savolni umrida tunchi qatim anglagan edi. Undaqda biz hayotimizdagi ishlardan qisqa bir hikoya orqali bir tasavvur qilib boqaylik. Ikki xizmatchi o'xshash bir xil xatolikni sodir qildi. Biri o'ziga bu xatolikdan saboq olaman dedi.
Yana biri men mag'lub bo'ldim, men qobiliyatsiz, men yaramsiz dedi. Xatolik o'xshash, ammo ichki ovoz o'xshamaydi. Oxiridagi natijamo shuning uchun farqli bo'ladi. Undaqda yana bir misol elib boqaylik. Bir qizchaq resim chizib onasining oldiga yugurib keldi. Onasi resimni ko'rib, osmonning rangi ko'k bo'lgan tursa, osmonni ko'k rangda bo'ymabsiz-ku qizim dedi. Bu chog'da qizning esida rasmning go'zalligidan faqatla asir qolmadi. Faqat birla xatolikli qoldi. Ba'zida bolalikdagi mushundaq kichik voqealar yillar o'simi ichki ovozga aylanib saqlanib qoladi. Bu yerda psixolog paqiga mundaq deydi. İçindeki tanqidchi seni yaxshi odam qilish uchun so'zlamayotidi. U faqat balki seni qanday qilsang o'zingni qo'rqitadigan qilishni o'rgatyotidi. Ya'ni seni qo'rqityotidi deydi. Bu gap paqini cho'nqur o'yga soldi. Chunki u tunji qatim bir ishni his qildi. U hozirgacha o'zining dushmanini sirtdan izlab kelgan edi. Ammo u dushman ichida o'ltiribdi. Undaqda balkim biz o'zimizdan mundaq so'rab beqishimiz zarurdir. Agar sizning eng yaqin do'stingiz sizga davomliq siz o'zingizga deydigan sen yaramsiz, sening qo'lingdan hech ish kelmaydi, sen yana xato qilding, boshqalar sendan yaxshi degandek gaplarni degan bo'lsa, siz uni yanala do'stim deb o'ylamdingiz. Agar sizning javobingiz yo'q bo'lsa, nemishqa o'zingizga ashundaq o'zingiz bilan o'zingiz ashundaq so'zlashsiz? Undaqda biz bugungi dars orqali bizning odatimiz bo'yicha tuvandagidek mashq o'rlashtirdim. Ya'ni bugun bir qatim o'zingizni tanqid qilmoqchi bo'lgan vaqtda to'xtang. Darhol bir varaqqa ikki jumla yozing. Birinchi jumla ichimdagi tanqidchi nima dedi? Ya'ni shu vaqtda ichingizdan kelgan tanqidiy ovozni xotirlab yozing. Ikkinchi, agar yenimda psixolog bo'lgan bo'lsa, u menga nima deydi? Bu mashq ichki ovozingiz bilan orliq hosil qilishning birinchi qadamidir. Undaqda do'stlar, bugungi darsimizni xulosab o'taylik. Psixolog bizga nihoyatda muhim bir darsni o'rgatdi. Ya'ni o'zingizning har bir o'yiga ishonishning hojati yo'q. İçinizdeki barliq ovoz o haqiqat bo'lavermaydi. Ba'zi ovozlar faqat o'tmishdan kelgan sada bo'lishi mumkin. Ularni anglay olasiz, ammo ularning hayotingizni boshqarishi shart emas. Shuning bilan bugungi darsimiz mushada oxirlashdi. Kelar qatimliq darsda biz psixologning paqiga o'ylamagan bir ishni
aytadiganligini tunishtiramiz. Ya'ni psixolog paqaga sen hissiyotlaringdan qechib yuriysan deydi. Paqa bu savoldan nihoyat hayron bo'lib, men qayg'uryapman-ku, yana nimadan qechibdiman deydi. Psixolog bo'lsa, uning qayg'usining ostida yushirinib yotgan achchiq, qo'rqish va numus qatorliq hissiyotlarni bir-birlab paqaning bayqishiga yordam beradi. Bu dars paqaning o'zini haqiqiy tunish yo'lidagi eng cho'ng burilishlarning biri bo'lib qoladi. Undaqda do'stlarim, darsninki kelarki mazmuni qiziqsangiz, davomini ko'ygicha Allohga omonat kelar qitimliq darsimizda ko'rishaylik inshaalloh.